Janobi payg'ambar alayhi salatu vassalom o'zlarini bir muborak hadis shariflarida masalu jalisi solih dedilar. Bir yaxshi solih do'sti birodarning ulfatni misoli o'xshashi kahomilil miski dedilar. Mushkambar sotuvchi attorga o'xshaydi. Attordan garchi bir atirini mushkini xarid qilib olmasang ham uni do'koniga kirganingdan keyin nima bo'ladi? Uni hidlari attorga atirlarda xushbo'y mushklarni hidi seni kiyimlaringga o'rnab qoladi. Sen ham kirib chiqsang xushbo'ylanib qolasan. Demak, yaxshi do'stlarni, birodarlarni o'xshashi ana shu mushk sotuvchiga o'xshar ekan. Ular ularga qo'shiladigan bo'lsak, xuddi attorni do'koniga kirsak, ustimizga atirni hidlari o'rnaganda qangi ulardan siz bilan bizga dunyoyimiz va oxiratimizga foydalar yetar ekan. Lekin yomon do'st birodarlarni o'xshashidilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Temirchini bosqoniga o'xshaydi. Garchi akka kirib bosqon urmasang ham temirchini o'sha bosqon uradigan joyiga kirsang nima bo'ladi? Yo ustingga qora tiyadi yoki u joydagi temirni kuygan sassiq hidlari seni dimog'ingga o'rnab qoladi, ustingga o'rnab qoladi. Yomon do'st birodarlarni o'xshashi o'sha temirchini bosqoniga o'xshaydi deb janobi payg'ambar alayhi salatu vasallam marhamat qilgan ekanlar. Demak, farzandlarni ilmdan, ma'rifatdan to'sib qo'yadigan eng katta yomon zararlardan bittasi ularni shunaqangi betarbiya, xudoni tanimaydigan, yo'ldan ozdiradigan shayton misoli kishilardan birodarlar himoya qilib asrab qolishimiz. Kimlar bilan do'st bo'lyapti? Kimlar bilan hamsohbat bo'lyapti? Uni biz rioyasini qilib muhtaram birodarlar iloji boricha yaxshi odamlarga qo'shilishligiga, yaxshi odamlarning etagini ushlashligimizga, ushlashligiga birodarlar harakat qilishligimiz kerak.